Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, saxovatpesha insonlar. Mana siz saxiy insonlar ko'magida mana ukam Bahodirjonni Hindiston davlatiga olib keldik operatsiya qilish uchun. Yana shu murojaat qilishimdan sabab yana $4000 mablag'imiz yetmay qiynalib turibmiz. Iltimos qilardim sizlardan bee'tibor bo'lmanglar. Mana shu qo'linglardan kelguncha yordam qilinglar. Mana shu ukamni sog'aytirib, operatsiya qildirib, eson-omon yurtimizga qaytishlik nasib qilsin. Barchalaringizdan Alloh rozi bo'lsin, bizga yordam qilayotganlardan. Mana shu ukam hozir Bahodirjon 23 yoshda. Xudo xolisa inshaalloh mana o'zim donor bo'lyapman. Bizning onamiz ham 2014-yilda shu jigar sirrozdan vafot etgan. Mana shu ukam hayotini saqlab qolish uchun bor nimamiz bilan harakat qilyapmiz. Iltimos qilardim sizlardan ozginadan yordam qilinglar. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Qo'ldan kelgancha yordam qilinglar. Rahmat hammalaringga, butun umr duo qilib o'tamiz inshaalloh. Bizga yordam qilayotganlardan, ko'mak berayotganlardan